Alisher aka, oxirgi paytlarda mana ko'ryapmiz, shu suvga ham chiqindi tashlash, qolaversa mana bu kanalizatsiya inshootlarini axlat qutisi deb o'ylash tobora urfga kirib boryapti. Mana suvda turibmiz, sizni mana "Obod yurt" aksiyangiz doirasida, xudoga shukur, mana shu atrofdagi chiqindilar tozalanib qolmoqda. A boshqa joylardachi? So'nggi paytlarda ichimlik suvga bo'lgan munosabatimizni o'zgartirish payti kelmadimikin? Ochig'ini aytaman, man o'zim ham hozir kelib Chirchiq daryosini bo'yida yurganda ko'rdimki, ko'pchilik haqiqatdan ham o'zi human made deydi ingliz tilida, bir shunaqangi ko'p ekologik krizislar haqida ko'p gaplar keladi, ya'ni odam tomonidan, o'sha odam ta'siri bilan paydo bo'lgan krizislarda. Ekologik mana shu krizislar ham aslida odam ta'sirida paydo bo'ladi. Mana suv bo'yidagi chiqindixonaga aylanib ketganini yaqqol misoli. Odamlar kelib dam olib foydalanishganda, lekin foydalangandan keyin bu suv atrofini, qimmatli resurs mana shu daryoni atrofini asrab avaylamaganmiz. Moshinalarda kelib polietilen xaltalar, oyoq kiyimlar, har xil kiyim kechaklar, har xil konserva bankalar, butilkalar, juda ko'p narsalarni, shishalarni tashlab ketishgan. Chiqindixona bo'lib ketgan, to'g'risi, mana shu joylar. Hozir mana kelib tozalayapmiz, ikkita uchta moshinaga ortdik, hali ishimiz boshlandi. Mana qarang, mana bolalar qopchiqlab olib kelishyapti. Hozir mani o'zim ham chiqib kelyapman. Mana bu yoqda ham mana bolalar qopchiqlab tashlab yurishibdi. Chiqindi hamma joyda, chiqindi. Nimaga? Biz suv asrashimiz kerak, bu suvlarni, suvi qadriga yetishimiz kerak. Unga chiqindi uloqtirib bo'lmaydi. Mana shundoq hozir yaqinroq borsangiz, ichidan chiqindi chiqib keladi. Mana hozir bitta misol ko'rsataman. Mana, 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 yaqinroq kelsa, mana chiqindi. Mana bu yerda shu suv ichi to'la chiqindida. Mana, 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 mana ermak va hokazo. Mana, mana butilka, mana, mana, mana. Hali uzoqqa borganimiz yo'q, ko'z oldimizdagi joy. Mana suv ichiga tashlab yuborilgan, mana. Bu tomondan qaraganda, hurmatli prezidentimiz BMTgacha ko'tarib bordilar suvni masalasini. O'zbekistonda forum o'tkazamiz dedilar. Bu hali-ku suv bo'yi. Sal suvdan tashqari cho'lroq joylar qanaqa ekan? Tabiat qo'yni qanaqa ekan? Hammasi o'zimizga bog'liq. Man yoshlarga bog'liq deb o'ylayman. Yoshlar tashabbuskor bo'lib, tabiatimizni, vatanimizni kelajagimiz uchun asramasak, bizga birov kelib hech qachon buni tozalab bermaydi. Lekin bitta narsa, shu chiqindini tashlab, mana vijdonsizlik qilib, insofsizlik qilib, mana shu suv bo'yiga chiqindi tashlab ketgan odamlarga insof bersin, chunki ular ham suvni tejamasa, asramasa, bir tarafdan harakat bo'lgani bilan ikkinchi taraf harakat qilmasa, qarshi ikki qo'ldan chiqadi. Ikki taraf ham, ya'ni o'sha chiqindi uloqtiradiganlar ham insofga kelib, mana shu volontyorlarni ko'ngilli, bular ham kimlarnidir farzandi, bular ham kimnidir mana shu, aytaylik, qanaqadir tanishi yoki yaqini. Rejalari bor edi dam olish kunlarida o'zini. Shunday. Qanday? Shunday. Bular mana shu joyga kelib, hozir mana ko'ngilli ravishda tozalashyapti, vaqtlarini sarflab. Man o'ylaymanki, bu challengeimiz davom etadi. Katta challenge, butun respublika bo'yicha "Obod yurt" degan challengeimiz, to'xtamaymiz. Albatta, vazifa juda ham, vazifani ko'lami juda ham keng va katta, uni birdaniga qoyillatib bo'lmaydi. Hozir mana tozalab bo'lganimizdan keyin hozir kelib siz yana qidirsangiz, yana chiqindi chiqadi. Shunchalik ko'pda, yerni tortsangiz, yana suv yonida mana bir qadamda shunday chiqib keladi yana. Konfutsiy aytgandek, butun umr zulmatni qoralab o'tish mumkin, lekin bitta sham yoqib qo'yish ham mumkin degandek, bitta baklashkani olib qo'yish bilan bitta baklashkani tashlab ketishni o'rtasida katta farqi bor. Shunday, yig'ilib yig'ilib, xuddi Navoiy bobomiz aytgandek, qatra qatra yig'ilib daryo bo'lur degani shuda. Mana shu daryo bo'lishi shuda. Nurbek Alimov yozuvdi bir paytlar: "Ichgan suvini baklashkasini to'g'ri olib borib axlat qutisiga tashlaydigan odam man uchun eng vatanparvar odamdir." Shu. Rahmat sizga bu Yaxshi. tashabbus uchun, rahmat bu loyiha uchun. Iltimos Rahmat. sizlardan, shu boyagi narsaga amal qilaylik, shu tomchi tomchi yig'ilib daryo bo'lur degan narsani tushunaylik. Shu yig'ilib yig'ilib, kichkina kichkina bo'lib, hamma joyi rasvo bo'lib ketishi mumkin. Tabiatimizni asraylik, o'zimizni ona tabiatimiz-ku. Rahmat. Shu, rahmat, sog' bo'ling.